Demak, sizda bu ishni boshlashdan oldin avvaldan nima tajriba bo'lgan? Shularni yordamlari sekin-sekin chiqib shu darajaga keldik-da. 70 ta 80 ta laminat kesilganda alishtirish kerak. Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun biz Namangan 3 tumaniga kelganmiz. Bu yerda uslugaga ishlaydigan mebel sex bilan tanishamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki bu video yangi ish boshlamoqchi bo'lgan va yangi sex ochmoqchi bo'lgan biznes egalari uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p do'stlar, mana biz Abdurash akani oldiga ham yetib keldik. Abdurash aka, assalomu alaykum. Aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xo'p, mana Abdurash akani sexidamiz. Abdurash aka, bu sexingizda qanaqa uslugalar bor? Keyin qayerda joylashgan sexingiz? Joyimiz Namanganda, 3 tumanida, Yo'lqo'rg'on. Ha, Yo'lqo'rg'on. Yo'lqo'rg'on joylashgan. Hop, uslugalarimizda aka, kromka bor, raspil bor, rover xizmati bor, furnitura bor aka. Ha, zapchastlar Furnitura ham bor. Ha, yaxshi. Ha, ba'zi xizmatini xudo xolasa yaqinda qo'yasizlar. Xudo xohlasa ba'zi xizmatini qo'shish niyat bor. Endi kam o'qib keldik o'zingizda. Ha, albatta. Xudo xohlasa endi uni yo'lga qo'yamiz. Albatta. Yana ham yaxshi bo'ladi. Xo'p, aka, bu sexda xo'p shuncha usluga bor ekan. O'zi sex qachon ochgansiz? Sexni ochganimizga aka ko'p bo'lmadi, 2 yildan o'tdi endi. Ha. Xo'p, sex boshlashda daromad qancha bo'lgan? Nimadan boshlagansiz? Sexni boshlashimizda aka daromadimiz ham ko'p bo'lmagan. Birinchi ish boshlaganimizda biz o'zimizda akamiz borlar, Toshkentlik. Ha. Ustoz. Ha. Shularni yordamlari sekin-sekin chiqib shu darajaga keldik-da. Endi yangi sex ochmoqchi bo'lganlar uchun bu mavzu qiziq-da endi. Masalan, yangi sex ochayotgan vaqtda qanaqa muammolar bo'lishi mumkin, qanaqa qiyinchiliklar bo'lishi mumkin? Endi o'ziga yarasha muammosi ko'p bo'lar ekan aka. Ha. Hammasi sabr bilan. Sekin-sekin. Ha, sekin-sekin. Ha, u birdaniga bu holatga kelish ham o'zi emas ekan. To'g'ri, muhimi harakat. Muhimi harakat, to'xtamaslik kerak. Halol ishlab. To'g'ri. Hali aytadi-yu, avval birinchi niyat xolis bo'lsa, keyin qolganini Shunaqa aka. aylanib ko'r aka. Birinchi o'rinda yon atrofingizdagi, yoningizdagi bolalar chiroyli ishlab tursa, muhimi muomala, klient kelganda muomala, ishini chiroyli bitirsa, yaxshi bo'laveradi hammasi. Demak, ishni yuritishda ham ahil jamoa bu juda katta muhim. Shunaqa aka. To'g'ri aytasiz. Bo'lmasa ham demak, biz mana sex bo'yicha o'zimiz obzorimizni sekin boshlaymiz. Qanaqa stanoklar bor, shu stanoklar necha pulga tushgan, qayerdan olingan, shu to'g'risida kengroq yoritib borishga harakat qilamiz. Xo'p, Abdurash aka, mana ish boshlayotgan vaqtda birinchi qaysi stanokdan boshlagansiz? Va u stanok sizga qanchaga tushgan? Oldingi bizga birinchi ish boshlaganimizda duxpilni oldik. Xuddi shu firma, kromka apparat firmasida. Xo'p, Bu apparatni oldik. Ha, keyin kromkasini. Kromkasini oldik. Bu apparat bizga aka 24 mingga tushgan. Ha. Arrasi shu 3,5-4 ming atrofida. Keyin Altendorf arrasini oldik. Ha, borini ko'rib ko'rsa bo'ladi? Ha, ko'rsa bo'ladi. Xo'p, buni oldik. Xo'p. Bunda qulayliklari kompyuterli aka. Razmerlarni o'zi kompyuterda qo'yasiz, o'zi razmerni qo'yadi apparat. Ha, razmerda avtomatik o'zi qo'yiladi. Avtomatik o'zi qo'yadi razmerni. Xo'p, buni aka 20 mingga oldik bu apparatni. Ha, demak sizga bu stanok 20 ming dollarga tushgan. Xo'p, demak razmerni o'zi qo'yib beradigan bo'lsa, unda ishla sifati yana ham oshadi, to'g'rimi? Detallarda razmerlari aniq-aniq chiqadi. Shunaqa. Demak, xatolik kamroq bo'ladi. Kamroq bo'ladi. Ish sifati yaxshi bo'ladi, ish ham tezroq yuradi-da bunda. Keyin buni necha kishi ishlatadi bu? 2 kishi ishlatadi aka. Osonroq bo'ladi deb ancha. Yaxshi. Demak, bizga bu stanok ham ishimizni rivojlantirish uchun yoki yurgizish uchun har bitta uslugachi, ya'ni xizmat ko'rsatuvchi bo'lgan insonga juda ham kerakli bo'lgan stanok. Shu sohaning ichida bo'lgan odamga taklif qilamiz shu apparatdan olishi. Sifati yaxshi, ishlab beradi. Ishlash tezligi zo'r. Tezligi ancha yaxshi. Xo'p, hozir ham bitta shu o'rniga savol tug'ilib qoldi. Xo'p, arrani mana tezroq ishlash uchun yoki sifatli kesish uchun arrani disk albatta arrani o'zini toshib tez almashtirib turish kerak. Qancha vaqtda tezroq almashtirib tursa yaxshiroq bo'ladi? Xo'p, aka, arrani qo'ysak, pichog'ini 70 ta 80 ta laminat kesilganda alishtirish kerak.
Undan Boshliq tikishni boshlaydi, keyin boshliq bo'lishi kerak. laminatga ko'chib ketadi. Laminatdan teganda shu ko'chirishni boshlanadi kesayotganda. Ha. Keyin sizlar kesayotgan vaqtda bitta-bitta kesasizlarmi yoki ikkita-ikkita kesasizlarmi? Bitta-bitta kesamiz aka. Bitta-bitta kesasizlar. Ha. Chunki bittadan kesadigan bo'lsa, demak, sifati yana ham kuchliroq bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Ha. Chunki bu arrani adashmasam oldida kichkina arrasi bo'ladi, keyin orqada katta arrasi Shunaqa. bo'ladi. Shu demak kichkina arrasi bizni laminatlarimizni hali sifatliroq kesish uchun birinchi ariqcha ochib berib yordam Shunaqa beradi. aka. Ko'chirmaslik uchun. yordam Ko'chirmaslik uchun. beradi. Ha, tushunarli. Demak, bu ham juda kerakli sihat. Shunaqa aka. Bu ham kromka stanok ekan. Demak, sizda kromka stanok ikkita ekan, a? Ikkita. Xo'p, bu stanok sizga qanchaga tushgan? Bu menimcha kichkinaroq shekilli naringga nisbatan. Bu stanogimiz aka germanskiy. Hmm. O'sha germanskiy apparatlarning eng yaxshisi shu boshida chiqqan shu branded deydi nomi. Ha. Bu stanogimiz aka bizga 21 mingga tushgan. 21 ming. Ha. 21 mingga tushgan. Uzunligi bir 4,5 atrofida bo'lsa kerak. 4-5 metr. Ish sifati zo'r. Hmm. Kromkani shu chiroyli urib beradi. Demak, mana bu detallar kesilgan ishlar, a? Aha. Bu klient uchun tushunishim bo'yicha. Shunaqa aka. Xo'p, demak, chekalarini ham ko'rsak bo'ladi. Haqiqatan yaxshi, mana ko'chmagan ekan, tekis zo'r kesar ekan. Sifati zo'r. Bu detallar kromka qilinganmi? Bu detal kromka qilingan aka. Buni ham ko'rsak bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol. Keling, mana bu yerga qo'yib bo'lmasam bitta ko'rsak. Yo'q, yaxshi kromkasi ham haqiqatan. Kromka yaxshi bosilgan ekan. Frezasi ham yaxshi ekan mana. Chekalarini zo'r qilib avval qilib berar ekan. Yo'q, sifatga gap yo'q. Zo'r aka. Hozir bitta klient mabodo borib ishini olib kelsa, qancha vaqtda tayyor bo'ladi? Ya'ni sizlar sehrlarda qancha vaqtda ishi bitib chiqib ketadi? O'z Faridun aka o'zi isham ko'p emas, sezon emas. Sezon payti, hozirgi paytda tezlashtirib qilib beramiz. Kuttirib bo'lmaymiz klientni. O'sha birinchi o'rinda sifatiga e'tibor beramiz. To'g'ri. Klient kuttirib bo'lmaydi. O'sha tezlashtirib, tez ishini bitirib chiqarib yuboramiz. Masalan, necha kunda? Hop. Harakat qilamiz bugun olgan zakasimizni shu bugun chiqarib berishga. Keyin ishda oz ko'pligiga ham bog'liqmi? Bog'liq. Bir kunda 4 ta 5 ta klientdan shu o'rtacha 5 tadan 10 tadan laminat olsa, kestirib usluga qildirgan. Shu klientlarning ishini bugun o'zida bitirib chiqarishga harakat qilamiz. Nima bo'ladigan vaqtda-chi? Sezon vaqtida qancha bo'ladi? Sezon vaqtida aka, примерно bir uzog'i bilan 2 kun atrofida. 2 kun atrofida. Zo'r, demak, ancha ish tezroq chiqib ketadi, klient ko'p qilmayman. Xo'p, hozirda sizlarda eng ko'p sotilayotgan materiallar qaysi? Eng ko'p sotilayotgan material o'sha kashmir, mokriy, vatan deydi. Shular eng yaxshi ketayotgan ranglar hozir. Demak, 275 tubatan laminat, keyin menimcha antresita mokriy ekan. Ultra dekordik. Ultra dekor. Keyin kashmir ham ultra dekordik. Ultra dekor shu Emandan olamiz. Toshkentda Emandan olasiz. Nima o'shadan olib berasizlar. Demak, materiallar ham ultra dekor, men bilishim bo'yicha ultra dekor Rossiyaniki, to'g'rimi? Demak, Rossiyaning brendi ostidagi rossiyskiy laminat ishlatasizlar. Shunaqa aka. Demak, rossiyskiy laminatlarda sifati ancha yuqori. Aka, rover sanogi ham bor ekan. Xo'p, qanchaga tushgan? Buni 5000 ga olganmiz aka. 5000 dollar olgan. 5000 dollarga olganmiz. Modeli qanaqa? Modeli aka 2130 deydi. 2130 model. Shu roverchi bola yaxshi tushunadi bunga. Ikkida rover, ikkida gullarni o'y beradi. Shunaqa. Adresiga sexizda uslugadan tashqari yana qanaqa xizmatlar bor? Undan tashqari material ham qanaqa materiallar sotasizlar? Hop, aka bizda uslugadan tashqari, laminat sotamiz, akril bor, stalishitsa bor. Hop, MDF sotamiz. MDFlarni sotamiz. Demak, materialni o'zingizlardan olib, kestirib, kromka qildirib, keyin bemalol olib ketsa bo'ladi. Shunaqa aka. Demak, hamisha shu yerda bitar ekan. Zapchasi ham o'zingizlarda. Furnitura ham bor aka. Furnitura ham o'zingizlarda. Zo'r. Demak, hammasini bitta joyga yig'ib qo'ygansizlar, klient sarson bo'lib, ovora bo'lib yurmaydi. Shunaqa aka. Xudo xolsa, agar bayz xizmatini ham yo'lga qo'ysanglar, tekshirish xizmatini olib qo'ysa, xudo xolsa yana ham idealniy bitta katta zo'r sex bo'ladi. Niyat bor, xudo xolsa.
tez kunlarda ishga solamiz uni ham. Ishlar rivojini bersin. Aka, mana sehingiz bilan tanishib chiqdik. Xo'p, o'zi bu ishni boshlanishi qanday bo'lgan? Qanaqa qilib bu yo'lga kirib bo'lgansiz? Boshlanishi Toshkentlik aboy aytib o'tdim. Ustozimiz borlar. Aha. Akamizni bilan o'sha 2010-yil biz ish boshlaganmiz. Stilishistni ishlab chiqarishni boshlaganmiz Toshkentda. Shular bilan ishlab yurib stilishistni butun O'zbekiston bo'yicha tarqatdik. Qo'shni davlatlardan Qirg'izistonga, Tojikistonga eksport qilinayotgan stilishistlarimiz. Shu bilan ustoz bilan yaqinlik bo'lib ketib, aka-ukadan bo'lib bizni qo'llab-quvvatladilar. Bu sohaga kirishimizga sababchi shu Komiljon akam ustozim kirib, boshida materiallardan shu zavodlar bilan tanishtirib, o'zlari yelkadosh bo'lib turdilar. Xudo xohlasa yaxshi bo'ldi. Mana sekin-sekin shu darajaga yetdik aka. Demak, sizda bu ishni boshlashdan oldin o'zi avvaldan demak tajriba bo'lgan. Shunaqa aka. Siz o'sha joyda toshganda stilish ishlab chiqarishda demak tajriba orttirgansiz. Shu hisobi bilan keyin bu yoq ham keyin yurib ketdi. Komiljon akam qo'llarida ish boshqaruvchi bo'lib ishladim. Shu 10-15 ta shogirdlar bor. Hali ham u sexi yurayotgan. Stilishisi chiqayotgan, shogirdlar ishlayapti. Ish davom etyapti Toshkentda ham. Demak, sizda xodimlar bilan ishni boshqarish bo'yicha ham, xodimlar bilan ishlash bo'yicha ham demak tajriba bor. Shunaqa. Shuni hisobi bilan mana bitta sexda yuruvchi ham sizga hozir u darajada qiyin bo'lmayapti. Menimcha yaxshi ketyapti. Shunaqa aka. Aynan omadingiz bo'lsin. Bo'lmasam zapchastlaringizni ham bir ko'rsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi aka. Xo'p, Abdurashid aka, demak mana sizni furnitura sotadigan magaziningizga ham keldik. Xo'p, sizlarda qanaqa furnituralar bor? Qanaqa furnitura sotasizlar asosan? Bizda asosan aka o'sha eshikka o'rnatadigan sharner deydi. Osha-moshig'i. Hop. Rolik sotamiz. Ruchkalar bor. O'sha mebelga nima qilib qo'yiladigan moyka. Shu zapchastlarimiz bor. Demak, hozir ko'rib turibmiz o'zi magaziningizda. Demak, shu furnituralar, ya'ni shkaf uchun, oshxona mebeli uchun nima kerak bo'lsa, demak hammasini topsa bo'ladi. Bor. Masalan, oddiy shu noshkalardan tortib, to rolik, susholka, moyka hamma narsa bor, demak. Bor aka. Demak, birorta bir inson bemalol kelsa, ishini bitirib ketadi shu yerda. To'g'rimi? Shu xudo xohlasa mana showroom joyimiz ham bitib qoladi dedi. Showroom ichida o'sha mebelga kerak bo'ladigan shu furnitura asosiysi. Furniturani ham shu ichiga joylashtiryapmiz uni. Kengaytiramiz xudo xohlasa, kengroq bo'ladi. Demak, kelajakda rejada hozirda kattaroq showroom qilib, u yerga shu furnituralarni kirgizib, bitta chiroyli mehmonlar kelib kutib oladigan, lekin material tanlaydigan joy qilish niyatingiz bor. Shunaqa aka. Hozir bitib qoladi dedi, oz qoldi. Mana sexingiz bilan tanishdik, ko'rdik. Bizga bu sex yoqdi. Sizni ishingiz bilan tanishdik. Biz YouTube'dagi birinchi videomiz bo'lishiga qaramasdan, siz bizga intervyu berganingiz uchun, qimmatli vaqtingizni ayirganingiz uchun bizga rahmat. Albatta. Sog' bo'ling. Sizlarga ham kattakon rahmat kelganinglar uchun. Rahmat, ishlaringiz rivojini bersin. Xo'p aka, rahmat. Xo'p, do'stlar, mana bu sexga ham kelib, obzorini qildik va sex bilan tanishib chiqdik. Endi sizlarga qanaqa mana shu yo'nalish bo'yicha, ya'ni mebel sohasi bo'yicha, shu biznes bo'yicha qanday savollar bo'lsa, qanday yo'nalishlar sizlarni qiziqtirsa yoki qaysi yana biznes egasi yoki sex rahbari sizlarni qiziqtirsa, shularni kommentariyga aytib ketinglar. Biz albatta ular bilan intervyu qilishga harakat qilamiz.